bismillahi vassalatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Ro'za tutgan ayol agarda kundi yarmida hayz bo'lib qolsa, o'sha kuni xuddi ro'zadorday davom ettiradi. O'sha kuni xuddi ro'zadorday davom ettiradi va u kuni ro'zasi ro'zaga hisobga o'tmaydi. O'sha kuni ro'zasi ro'zaga hisobga o'tmaydi-da, o'sha kuni ro'zasini qazosini tutib beradi boshqa kunda. Biz bilamizki, ayol kishi agar hayz bo'lib qolsa, namozlarni qazosini o'qimaydi, ro'zani qazolarini tutadi. Demak, ro'zasini agar o'sha kuni hatto og'iz ochishligiga quyosh botishligiga 2 minut qolgan paytda hayz bo'lib qolsa ham xuddi shunday. O'sha kuni ro'zasi ro'za qabul bo'lmaydi. Ya'ni agar choshgohdan oldin ham hayz bo'lib qolsa ham shu kunda ro'zasini nima qilar? Davom etsa xuddi ro'zadorday. Bu nima uchun? Ro'zani ehtiromi uchun. Ya'ni musulmonlarni jamoasini ehtiromi uchun. Hamma ro'zador bo'lib u ovqat yeb yurishligi. Shuning uchun ham ro'za tutmagan odam odamlarning o'rtasida bemalol Ramazonda masalan bir musofirlar biz musofirmiz, ro'za tutish vojib emas deb qo'liga taom yeb hammani oldida masalan ovqat yeb yurishligi bu musulmon kishiga to'g'ri kelayotgan narsa emas bu. Musulmon odam, ya'ni boshqa musulmonlarning oldida ham shu oyni ehtiromini qilishlik kerak. Bu oyni ehtiromi o'sha nima ovqatda, o'sha kunduzi ovqat yemaslik. Yesa ham yashirib yeydi. Lekin bu ayol nima qilish kerak? Hayz bo'lib qolgan ayol hech nima yemasdan ro'zadorday davom ettiradi. Xuddi shunday oyni ko'rmay qolgan odam ham masalan ro'za niyatsiz ettilab turdi, keyin saharlik payti o'tib ketgan, bu ro'za tutishlikni bilmaydi. Odamlar ro'za tutdi, bu niyati yo'q edi. O'sha odam ham xuddi ro'zadorday o'tkazadi kunni, lekin boshqa kuni bir kuniga bir kun ro'za tutib beradi. Allohu a'lam.